2023 yılda təşəbbüslü büdcət layihəsiga 8 trilyon som miqdorida məbləğ ajratılgan. Şərsəbz tumaniga 12 milyard pul ajratılıbdı. 12 milyard 835 milyon 281 ta mənga oxşagan kurashadigan yoshlar bor. Xalqning ixtiyoriga ma'lum miqdordagi byudjetni topshirdi. Xalqimizni shunday qilib qo'ydi hozir. Xalqimiz o'zing uchun o'zing uchun harakat qilyapti. Hozir kunda bitta ovozni 15 ming so'mga olyapman. Masalan, 10 ming desa 15 ming bering, boshqa 15 ming, boshqa 20 ming ham deganlar bo'libdi. O'zida qishloqda bir xalta un olmasdan, lekin bizga xalq ishonib pul jo'natib turishibdi. Tashabbusli byudjetga haqiqatdan ham tashabbus bilan ovoz berilmoqdami? Nimaga pul? Nimaga? Axir bu pullar davlat cho'ntagidan ketayotgani yo'q, bu siz to'layotgan soliqlar. Kuni kecha tahririyatimizning 2 nafar xodimlariga begona raqamlardan qo'ng'iroq qilinib, ular hali open budget uchun ovoz berishmagani aytilgan va Ramazon oyida savob qilish uchun ovoz berib yuborishlari so'ralgan. Eng qizig'i qo'ng'iroq qiluvchilar maktab o'qituvchilari bo'lib, aynan qaysi loyihaga ovoz berish kerakligini va raqamlarni ular qayerdan olishganini aytishmagan. Akajon, open budget chekuvchimiz biz maktabga ovoz berib yubordik, rozi qilamiz. Kishiga emas akajon, men maktabimga ovoz berib yubordim. 50 ming beraman aka. 60 ming akajon. 70 ming. 80 ming. Sen nima bron savdosiga aralashyapsan, bor yo'qa? Open budgetgami? Shu kungacha biz open budget haqida turli fikrlarni eshitib kelmoqdamiz va bugun biroz bo'lsa-da ushbu masalaga oydinlik kiritishga harakat qildik. Keling, avvalo open budget nima ekanligiga qisqacha to'xtalib o'tamiz. 2021 yilda O'zbekiston Respublikasi Moliya vazirligi ochiq budget, open budget US portalini ishga tushirdi. Bu yerda davlat qarzi xarajatlari haqida ma'lumot berilib, shuningdek tashabbusli byudjet bo'limi yaratilgan. Tashabbusli byudjetlashtirish yoki partisipator byudjetlashtirish modeli xalqaro tajribada turli davlatlar siyosatida qo'llanilib kelinadi. Bir so'z bilan aytganda, davlat barcha muhim ijtimoiy sohalarga kerakli mablag'ni yetkazib bera olmayotgani uchun xalqning ixtiyoriga ma'lum miqdordagi byudjetni topshirdi va uni qanday loyihalarga sarflashni ham xalqning o'z tanloviga qo'ydi. Aynan shu maqsadda 2023 yilda tashabbusli byudjet loyihasiga 8 trillion so'm miqdorida mablag' ajratilgan. İkinci savol. Tashabbusli byudjetga haqiqatdan ham tashabbus bilan ovoz berilmoqdami? Yodingizda bo'lsa, o'tgan hafta ijtimoiy tarmoqlarda o'qituvchilar tashabbusli byudjet uchun ovoz yig'ishga majburlashayotgani haqida videolar tarqalgandi. Bunga javoban maktabgacha va maktab ta'limi vaziri Hilola Umarova shunday izoh bergan. Tashabbusli byudjet loyihasi faqat tashabbusga asoslanadi. Bunda hech kimni majburlashga yo'l qo'yilmaydi. Vazirlik shuningdek, agar fuqarolar bunday holatlarga duch kelishsa, vazirlikning ishonch raqamlariga murojaat qilishlarini so'ragan. Ammo shunga qaramasdan oradan bir hafta o'tar-o'tmas, maktablarda o'qituvchilar open budget uchun sim kartalarga o'quvchilardan pul yig'ayotgan videolar tarqaldi. Pul ketyapti qizim, nima pul ketyapsizlarmi? Ha? Nimaga pul? Sim kartalar ekanda. Nimaga? Odam yig'ar ekan. Sim kart olib, odam yig'ar ekan? Aytdi. Aha. Pul olinglar dedi. Nimaga pul? Bilmayman. Nimaga pul? Qanchada? Men yo'q ekanligida. Qancha napkinglar dedi? 10 mingdan. Sumkalaring qani? 10 mingdan dedi. Senga 10 ming dedim, sumkang qani? Holatni o'zingiz ko'rib turibsiz. Bizni qiynayotgan savol, nima uchun bunga ko'z yumib kelinmoqda? Majburlab ovoz yig'ishlarining ildizi qayerga borib taqaladi? Bunday topshiriqlar qayerdan kelib tushmoqda? Isbot va dalilsiz hech kimni ayblamoqchi emasmiz. Lekin shuni qayd etish lozimki, buning ortida turganlar nafaqat o'zlarini va xalqni, balki davlat rahbarini ham aldab kelishmoqda. Mana bitta misol, ochiq byudjet bo'yicha odamlarimiz o'rganib oldimi? Qo'l qo'yib, adolat bo'lsa, jamiyatda o'zgarish bo'layapti, to'g'rimi? U hech kim aralashmayapti-ku. Tasavvur qilinglar endi, har bir bergan pulimizni ochiq byudjet bo'lib odamlar qo'l qo'ysa qanday manga yaxshi bo'lardi. 10 karra ko'p adolat bo'lardi. 15 karra pul qisqarardi. Bizga metro va turli savdo markazlarida o'qituvchilar va boshqa shaxslar tomonidan
Pepsi Cola yoki 10 ming so'm evaziga open budget uchun ovoz yig'ilayotgani haqida turli xabarlar kelib tushdi. Vaziyatni o'rganish uchun biz Toshkent ko'chalarini kezdik. Open budgetga kimdir yo'lni qo'ygan, kimdir boshqa ta'mirlash qo'ygan. Nima uchun maktablarni qo'ygan qaysidir yo bog'chani qo'ygan. Biz shunga mahallamiz bilan kelishib turib, biz elektr energiyasini qo'ydik. Mana ta'mirlashni qo'ydik. Mana svetlarimiz, bir xil stolpalarimiz bor, osilib qolgan. Bizochki simlarimiz qadimiy olinib qolgan narsalar qolingan. Biz mana shu Qashqadaryo viloyati Sharqsabz tumani Tog'li Xitoy qishlog'ida yashaymiz. Bizada Tog'li Xitoy qishlog'imizda 600 xo'jalik bor. 600 xo'jalikni 300 xo'jaligida, ya'ni sug'orish uchun ichimlik suvi bor. Yarimida. Yarimida ya'ni sug'orish uchun suvimiz yo'q, muammo. Achinarli, ichimlik suvi ham hattoki muammo. Shu muammoni bartaraf qilish uchun hozirgi kunda Moliya vazirligi tomonidan qo'yilgan, ya'ni open budget tashabbusi kiritildi. Shu tashabbusda biz xalqimiz, ya'ni qishlog'imiz bilan birlashgan holatda shu 2019-yildan beri boshlangan birinchi mavsumda ichki yo'llarimizni asfalt qilishni qo'ygan edik, ikkita qishloq birgalikda. Uni yutib oldik-da 1.5 kilometrdan qildik. Ikkinchi mavsumda keyin shu suv muammo bo'lganligi uchun men o'zim shaxsan kiritganman tashabbusni. Mana shular yutish uchun mahallamiz bilan birgalikda shuni bir yoqdan bosh chiqarib, mana shu open budgetga ovoz yig'moqda biz bilan majlisga. Chilonzor metrosini oldida qishloq mahalladoshlarim bilan yerga 10-15 ta 20 kishi kelib, 3-ta 4-ta to'chkada ovoz yig'ibmiz hozir. Bu odamlarga tarqatilayotgan 10 ming so'm ichimliklar uchun pullarni kim beryapti, kim ta'minlayapti? Buni mana shu ichimliklarni bepul deb odamlarni bu yerga jalb qilishimiz. Hozir endi mana ommalashib ketdi, mana 2 yaqinlashib qolgandan keyin open budget. Bunga odamlarni onga qanaqadir nima bo'ldimi? Ko'paydi. Oldimizga atrofimizga bizaga boyagi odam ko'paygandan keyin hozir uni shutirish ovoz bermayapti. Shuni yo'lga qo'yish uchun biz yana suv olib keldik, har xil ichimliklardan. Keyin yana 10 ming so'mdan pul ham beramiz. Yo 10 ming so'm pul yoki ichimlik. Respublika bo'yicha bizning aholimiz tarqalgan. Hozir kunida o'zida qishloqda bir xalta un olmasdan, lekin bizga xalq ishonib, mas'uliyatni bo'ynimizga olganimiz uchun pul jo'natib turishibdi. O'zi yemasdan, ichmasdan. Qarasak, oldiniga shutir tekin ovoz xalqdan yig'ib yurdik. Ma'lum bir kun o'tgandan keyin raqiblar ko'pda. Bizning tumanimizga 12 milliard 835 million pul ajratilgan. Lekin 200 Sharqsabz tumani bo'yicha 281 ta tashabbus kirishyapti. Menga o'xshagan tashabbus kiritgan 281 ta odam. U uchun 12 milliard 835 million. Bu juda kam summa. Endi xalq bizga ishonch bergandan keyin nima qilishimiz kerak? O'zi yemasdan, ichmasdan pul berdimi? Qanday bo'lmasin yutishimiz kerak bo'ldi. Raqib oldin bir kola bir suv qildik, keyin yoqqa qo'ydik, keyin 5 ming so'm qildik, keyin mana ortda qolaverganimizda 10 ming qildik, hozir majbur bo'ldik 15 ming qilishga. Shuni yuqoridagi mas'ullarga iltimos qilgan bo'lardim yoki taklif sifatida. Davlat tomonidan qilib beriladigan sohalar bor. Maktab, sog'liqni saqlash bo'limlarini shu tashabbusga kiritilmasa, haqiqatan ham mana shu bizlarniki o'xshagan suv, yo'l, stalba bizlarni joylarda haqiqatan ham Xitoy qishlog'imizda nomini ko'pchilik eshitmagan. Hozirgacha hamma joyda yog'och stalba. Yog'och stalba. Uni borib ko'rsak, yo'llarini achinarli holatda. 58 yil deganda hokimimiz borgan edilar shu yil, ya'ni qishloq vrachlik punkti qurilganligi uchun OSHP. 58 yildan beri hokim bo'lmagan. Bormagan. Birinchi marta endi mana yosh kattalar shu narsani aytishdi. Hokim bo'lgan keyin aytganimizdan keyin bo'ldi, qilamiz. Bu narsaga bel bog'laymiz deb ketishdi, keyin qayta-qayta bordik. Bu ijobiy tomonga o'zgarmaganligi uchun majbur bo'ldik biz. Harakatlashib, birdamlashib, hozir kunda bitta ovozni 15 ming so'mga olyapmiz. Hozir endi mana ommalashib ketdi, mana 2 yaqinlashib qolgandan keyin open budget. Bunga odamlarni onga qanaqadir nima bo'ldimi? Ko'paydi. Oldingizga atrofimizga bizaga boyagi odam ko'paygandan keyin hozir uni shutirish ovoz bermayapti. Shuni yo'lga qo'yish uchun biz yana suv olib keldik, har xil ichimliklardan. Keyin yana 10 ming so'mdan pul ham beramiz. Yo 10 ming so'm pul yoki ichimlik. Tekin beraman deganlar bo'lyapti ichiga. Shunday pul beraman degan yo ichimlik yo'q, kerak emas. Mana shu savob yo'lga beraman deganlar bo'lyapti. Bir xillari masalan 10 ming desa 15 ming bering, boshqa 15 ming, boshqa 20 ming ham deganlar bo'lyapti. Biz hali 20 mingni ovoz olganimiz yo'q, lekin 10 mingni ovoz olib turibmiz hozirchalik.
ishqilib hozir yutug'imiz yaxshi 9000 taga bo'lgan. Tog'li hududlarda bilimga, ilmga chanqoq yoshlarimiz bor. Lekin ingliz tili fani hozirgacha yo'q. Bu paytgacha qancha ovoz yig'dinglar hozirgacha? Hozirgacha biz xo'sh 8000 dan oshiq ovoz yig'dik. Endi qancha pul sarfladinglar shunga? Shungacha hozirgi kungacha 90 million dan oshiq pul sarfladik, ochig'i. Bizlar respublika bo'yicha tarqalganmiz. Chunki biz endi Sharsabz tumaniga 12 milliard pul ajratilibdi. 12 milliard 835 million 281 ta menga o'xshagan kurashadigan yoshlar bor. Toshkent shahrida ko'rdim. Toshkent shahriga tumanlarini ko'rsangiz 20 milliard 18 milliard pul ajratilgan. O'sha tashabbus kiritgan odam mana mas'ullar shu narsaga alohida yondashib kirib ko'rsin, bittadan ovoz bergan. Bir kishi bitta o'sha tashabbus kiritgan odam ovoz berib qo'ydi. Qolganlar ovoz bermagan mas'ullar, chunki Toshkent shahrida hamma shart-sharoit keragidan ortiq. Nima uchun viloyatdagi tog'li hududdagi odam Toshkentga intiladi? Bu yerda yo'llar farovon, chiroqlar uchmaydi. Har tomonlama zamonaviy bo'lganligi uchun qishloq odamlari ham qishloqda yashaydi, lekin u yoqda svet muammo, yo'l muammo, bu aytganimdek ta'limda muammo bo'lganligi uchun Toshkentga intiladi. Ko'pchilik aytishi mumkin, Qashqadaryolik Toshkentda ko'p deb. To'g'ri, ma'lum bir shart, mana yuqorida aytib o'tganimdek qiyin bo'lganligi uchun Toshkentga intiladi. Yaxshi yashashni istaydi hamma, qiynalsa ham. Xalqimizni shunday qilib qo'ydi hozir. Xalqimiz o'zing uchun harakat qilyapti hammamiz. Biz ushbu loyiha xalq uchun foydali ekanligiga ishonamiz. Chunki tashabbusli byudjet portalida xalq tomonidan haqiqatdan muhim loyihalar ilgari surilgan. Ammo qachongacha mexanizmlar faqat qog'ozda ishlab, xalq esa nima uchun ovoz berayotganini tushunmasdan ko'r-ko'rona ovoz berib keladi. Axir bu pullar davlat cho'ntagidan ketayotgani yo'q, bu siz to'layotgan soliqlar. Bu ularni nimaga va qanday sarflanishini davlat amaldorlari emas, siz soliq to'lovchilar hal qilishingiz kerak. Axir qachongacha kola evaziga kelajagimizni almashib, taqdirimizni birovlar qo'liga topshirib kelamiz?